Aytgancha, bir sotig'ini narxi 11 900 dollardan. Afsona villani eng zo'r lokatsiyasida turibmiz desam, hech kim mani so'kmasa kerak. Ortimizdagi uyga e'tibor berib qo'yasiz. Yaxshi insonlar bilan qo'shni bo'lish istaganlarga mana shu 12 sotiqli yerimiz sotuvga qo'yilganini e'lon qilamiz. Yerimizga e'tibor berib qo'yasiz. Gaz, suv, свет, kanalizatsiya, bu hududda umuman muammo yo'q. Hujjatlari ham 3 ta alohida alohida kadastrga ega. Qaror emas, nomingizga notarial tartibda o'tadi. Bu tomonimiz bitta, mana bu tomonimizda yana ikkita. Xohlasangiz 12 sotiq hammasini oling. Xohlasangiz 4 sotiq 4 sotiq qilib olsangiz ham bo'laveradi. Oldida alohida ko'chasi ham mavjud. Agar qarindosh urug' yo bo'lmasam aka ukalar hammamiz bitta joyda uy qilamiz deydigan bo'lsangiz, man oldi tomondagi qismi ham o'zlariga tegishli ekan, 4 sotig'i 16 sotiq qilib sotib olsangiz ham bo'laveradi. O'zi bu ko'chamizga 3 tomondan ham kelishingiz mumkin. Ko'chalari keng, ikki tomonga mashina qo'yib qo'yilgan taqdirda ham o'rtada ham yana bitta mashinaga joy qolaveradi. Mahallasi eng afsonani prestij qismi. O'zi uyimizni kim ekanligini ko'pchilik yaxshi biladi. Yaxshi joyda uy qidirib yurganlarga, yaxshi qo'shni qidirib yurganlarga mana shu joyimizni bemalol tavsiya qilaveramiz. Kamiga hujjatlari ham joyida ekan. Aytgancha, bir sotig'ini narxi 11 900 dollardan.